İşlavaslama. İşlavamızda saati gelme ya yırtılıp geçer mi? Saati gelirli. 200 bin. Böyle oturayım, cevap özümde var. Kepsiz bana bu mana uyum. Voy, yüzmi çıxardı. Endi azgina sal bardak ravshanga ahamiyat bermaysiz. Iloji bo'lsa mashinalarni tozalab, shunda artib surtib tursangiz, men magazinga chiqib kelaman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bemalol o'zingizni yuzingizda his qilavering. Maza ko'taramiz. Bo'larkan mana hamma yoni chiroyli qilib qo'yibsiz mana. Siz etganingizdek hamma joyi chiroyli qilib. Gap bo'lishi mumkin. Men siz bilan nechta pul kelishuv deydi? 100 mingga. 100 ming ha? Mana sizga 100 ming. Ketishingiz mumkin. Hali hech narsa bo'lmadi-ku. Yo'q, hech narsa bo'lish shart emas. Shunchaki men sizga mana shunday halol yo'l bilan mehnat qilib pul topish mumkinligini o'rgatib qo'ymoqchi edim.